Bugun qizlarga motivatsiya. Sizlarga motivatsiya, ko't ishtiramiz. Римский тяга bilan ketdik. Hammaga assalomu alaykum. Bugun bizlar bilan узбекский xalq Hayot aka. Bugun nima qilyapsizlar? Bugun qizlarga motivatsiya. Sizlarga motivatsiya, ko't ishtiramiz. Римский тяга bilan ketdik. Shtangada 140 kilo вес. Hayot aka uchun o'yinchoq вес bu. Lekin sizlar uchun qilyapmiz kontentni. Ko'rib maza qilsanglar bo'ldi. Ko'tni katta qila olmayotganlarga. Ko'tni katta qila olmayotgan. Ko't katta bo'ladi shuni qilsanglar agar. Bir. Ikki. Это что за техника? Ko'ryapsizlar texnikani? Uch. Bel tekis turadi. To'rt. Медленно вниз, негативный faza ushlab. Взрывной сила. Besh. Yaxshi. Olti. Zo'r. Yetti. Короче, qizlar, endi bilib oldinglar, ha? Ko't katta kerak bo'lsa agar, shu mashq qilsanglar bo'ldi, ko't tushib ketadi. Yaxshi. Давай, давай, bosamiz, bosamiz, bosamiz. Yaxshi, yana bitta. Yaxshi, ketadi yana. Давай, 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 давай. Yaxshi. Aka, nima deysiz? Мощный. Мощный.